Aka sotildi mi Cobalt? 7.5 ga sotildi. Zo'r bo'libdi aka. Akalar set sotildi mi? Qanchadan qaytdi akajon? 5000. 5200. Yil nechchi bu? 2000. Xo'p, qancha yurgandi? Shukurga yurgan. Bo'ldi gapi. 3-chi pozitsiya avtomat 5200 ga setdi. Aka salom alaykum. Qanchadan qaytdi akajon? 7200. Yil nechchi? 18. Bo'ldi. Xo'p. 7218-chi. Qanchaga aka? 3600. 3600 zo'r bo'ldi. 3 million. Shamol o'tsin aka tayidan. Zo'r. Qanchaga aka? 5000 baravar. Zo'r aka, yil nechchi buni? Zo'r aka, shamol o'tsin. Gap yo'q. Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana men Rashid Farmonov. Aziz do'stlar, mana endi Buxoro mashina bozorida biz. Hozir mana chiqaverishdagi qaytayotgan mashinalar narxlarini mana o'tkir aka bilan o'tkir aka bittangizni ko'rsatib qo'ying aka. Mana o'tkir aka bilan syomka qilyapmiz. Assalomu alaykum, Big Buxoro kanali obunachilari va Rashidjon Farmonov kanali obunachilari. Videoga like bosinglar, podpisa qilishni unutmanglar. Aka kanallarga ham obuna bo'lib like bosib turinglar. Biz videolar qilyapmiz. Kanallarni kuzatib boringlar. Qaytayotgan mashinalar hammasini ko'rsatib boramiz. Mana mashinalar chiqib kelishni boshladi. Soatimiz ham 12 bo'lib qoldi. Hafta davomida videolarimizni kuzatib boring. Seriya-seriya qilib hammasini ko'rsatib boramiz. Aka sotildimi Cobalt? 7.5 ga sotildi. Zo'r bo'libdi aka. Do'stlar, mana sotilgan mashinalar. Mats sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi. Isuzu. Mana Tikoladan ko'rsatamiz. Sotildimi? Sotilmadimi aka? Sotilmadi. Sotilmadi aka. Qanchadan qaytdi? 3300 dan. Gap yo'q. Xudo xohlasa sotiladi aka. Ana videolarimizni boshlaymiz. Azizlar, bittagina like, bittagina like bosib qo'yinglar azizlar videomizga. Sizlar uchun bizga xizmatga. Mana yana Tiko. Tiko sotildimi aka? Qanchadan qaytdi aka? 14 dan. 14 dan. Yilnachi? 97. 97. Aka sotildimi bu? Qaytibdi. Rastrena yo'q. Aka sotildimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 25 ming dan. Ha. 25 ming dan qaytibdi. Qanchadan qaytibdi? 25 ming dan. Isuzu. Mana Nexia 1 so'raymiz azizlar. Qancha bo'ldi aka? Adani to'la ko'pa. Qancha bo'ldi aka bu? Qaytdi aka. Qanchadan qaytdi aka? 4000. 4000dan qaytdi. Nexia 1 4000. Qancha bo'ldi aka Matis? 3400. 3400 zo'r, yil nechchi? 12. 2012 zo'r. Matisha. Matis qancha bo'ldi aka? Ha? Qancha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Sotildimi? Gap yo'q. Yil nechchi? 17. Zo'r. Gap yo'q aka, shamol o'tsin tagidan. YouTube'ga canım. Rashidjon Farmonov. Rashidjon Farmonov. YouTube'ga. Aka sotildi mi bu? Tiko. Telefonda gaplashyapti lekin mayli biz taqmaymiz. Aka sotildi mi? Qanchadan qaytdi akajon? 28. Yil nechchi? Gap yo'q. 2008. Labay. Bo'ldi, hozir aytamiz. Tandir reklama qiling deyaptilar. Tandir samsa. Akalar seti sotildimi? Qanchadan qaytdi akajon? 5000. 5200. Yil nechchi bu? 2000. Xo'p. Qancha yurgandi? Shukurga yurgan. Bo'ldi gapi. 3-chi pozitsiya avtomat. 5200 ga setdi. Aka sotildimi bu? Sotildimi aka, salom alaykum. Qanchadan qaytdi akajon? 7200 yil nechchi? 18. Bo'ldi. Xo'p. 7218-chi. U bulishtirdan suv oqishini qaranglar. Aka sotildimi Nexia? Nexia sotildimi? Ha. Pulni aytmadilar men. Puli qancha bo'ldi aka? Puli qancha qildilar? 5000. Ha. 5000 qildilar Nexia. Bermabdilar. Mana Nexia 3 avtomat. Jonli efirimizda so'radilar, topolmadim.
Next switch avtomat maskan bu yanda ekan. İkinci pozitsiya. Aka sotildimi? Yo'q. Qanchadan qaytdik? 8300. 8300. 2020. Xo'p, ikkinchi pozitsiya. Akajon, mats sotildimi bu? Qanchadan ekan qaytdi? 37,5 dan bermadim. 37,5 bermadingmi? Qayga xudo xolis sotiladi. 37,5 berilmadi. Kobalt qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Bepul. Hey, gapyo. Bo'lsin aka. Turizda deyla, gapyo. Aka sotirlimi bu? Sotirlimi bu? Qanchadan qaytdi akajon? 92. 9200'dan qaytibdi. Kobalt. İkinci qaytdi. Bu yo'q. Gaz berish tilaymi. Mana 07 so'raganlar uchun, o'z 07 dan olamiz. Aka sotildimi bu? Yo'q. Sotilmadi. Spark. Aka sotildimi bu? Sotildimi aka? Qancha sotildi aka? 5800. Shoxlik ekan. Mersi fara qo'yilgan. Yoqmay, yoqmay javob berdilar oxiri. Damas so'raganlar uchun. Damas sotildimi aka? Sotildimi aka jon bu? Yo'q, ishlaysizlarmi? Ha, xo'p. Aha, kameraga. Damas sotilmoqchi. Gap yo'q. Aka sotildimi bu? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? 8400. Yil nechi buni? 2019. Xo'p. 8400. Narxlar tushyapti desam ishonmaydilar ko'pchilik. Aka qaytdimi bu? Sotildimi? Sotildi. Qanchaga aka? 3600. 3600 zo'rmi? 36 million. Shamol o'tsin aka taydan. Zo'r. 36 million. Tiko sotildimi aka jon? Yo'q, yo'q. Qanchadan qaytdi aka? 15. Yil nechi edi? 98. 98. Xo'p. Nomerini qo'ymalaki. Nomerini olmadik. Olmadi. Qayga? Gap yo'q aka jon. Mayli. Mana yashil Damas. Damas sotildimi aka jon? Assalomu alaykum. Yo'q, qaytdi. Qanchadan qaytdi aka? 4000. 4000 dan. Yil nechi? 2004. 2004. Xo'p. Telefon nomeri aytasizmi aka? 99. Aha. 029. 029. 0982 nomer. Mana Damas qo'shilar uchun. Pikomizni bilmay qoldik. Aka sotildimi Damas? Qanchaga aka? 5800 zo'r bo'pti aka. Yilini bilmadik. Aka sotildimi? Qanchaga aka? 5000 baravar. Zo'r aka, yil nechi buni? Zo'r aka, shamol o'tsin. Gap yo'q. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? 6400. 6400 metan gazlikmi? Propan. Propan. Yil nechi? 19. 19. Xo'p. Aka voy. Qarab keting. Qancha bo'ldi aka bu? 4000. Sal tushiring o'ynani. 4300. Yil nechi? 2009. Xo'p. Zero 4300 olgan bo'lsalar. Aka bu sotildimi Nexia? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? Yo'q, shundan. Aha, xo'p. Shundan kelib chiqarding ekan. Matiz qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 3000. Zo'r. 3000 ga Matiz, yil eskiroq bo'lmoqchi. Spark sotildimi aka? Yo'q, qaytdi. Qanchadan qaytdi aka? Yil nechi? 4900. 2013 yil. Narxi tushyapti. Matiz qancha bo'ldi aka? 3400. Xo'p. 3400 Matiz. 99. Aka qancha bo'ldi bular? Eshitilmadi. 32 million. Aka qancha bo'ldi sizda? Assalomu alaykum. 6,5 bo'lsa beraman. 6,5 bo'lsa berasiz. Xo'p. Nomeringiz ayting. 746. Nechilik? 745-76. 00. 6,5 bo'lsa beraman dedilar mana Lacetti'ni. Gaplashdinglar biladi. Aka, kerak emasmi? Tiko sotildimi aka? Qanchadan qaytdi?
14. Yili nechchi? 98 bo'l. Onangizda birinchi qismini tugatamiz, ikkinchi qismini kutib qolinglar, tez orada chiqadi.